Mealy Pictures Worldwide. Multfilmlar HD Telegram kanali taqdim etadi. Eng so'nggi multfilmlar faqat bizda. Altera dunyosi o'zgarishga tayyor. Altera bu odamlar, elflar, mahluqlar va ajdarlar yashaydigan olam. Ko'p yillar muqaddam odamlar va elflar mahluqlar va ajdarlarni zulmat tog'lariga haydashgan. Zulmatda esa yovuzlik qudrat egasiga aylanib borardi. Nafrat va g'azab tuyg'ulari qora ajdar yaratgan toshga yig'lar edi. Ular hukmdorning amriga shay turardilar. Ko'p yillar mobaynida odamlar va elflar o'rtasidagi ziddiyatli kurashlar to'xtovsiz davom etardi. Bu esa ularning umumiy va ashaddiy dushmanlarini kuchayib borayotganidan bexabar qolishlariga sabab bo'layotgan edi. Ammo Malika Nirvin kelayotgan xavfni sezgan edi. U yovni yengish uchun eski adovatlarni unutib, odamlar bilan birlashish lozim deb hisoblar edi. U bu yo'lda xatarli va tavakkal ishga qo'l urgan edi. U jasoratli, ammo tajribasiz. Bu yerda kimdir bor. Ular odamlarmi? Bu elflar makoni-ku. Qayerdan is olishdi ekan? Nega chiranasiz? Axir tengim emassiz. Elena? Malika Elena, u bizni qanday topdi? Sen Lia. Menga qo'shil. Yaqinda Alteraga bosh bo'laman. Odamlar va mahluqlar bir-birlarini qirib bo'lgach, elflarga o'tishadi. Uning o'chir, hoziroq. Xushyor bo'l, azizam. Mahluqlar yo'lda. Qora ajdarho uyg'onadi. Odamlarga qo'shilmoqchimisan? Bu ahmoqona g'oya. Rejam bor, tez orada olamni men boshqaraman. Ajdarho makoni. Mazali. Ko'zingga qara. Monstri. Yo'l, vaqt nima qilyapsan? O'zingni ko'rmay qoldim. Bu emas. Ana xolos. Ular ko'pchilik-ku. Hammasini yakson qilding. Tezroq. Naqadar dahshatli bo'lmasa. Yakson qilamas. Maza qilamas. Darhol shaharni ogohlantirish kerak. Salom. Yaxshi qoling, ofitserlar. Ah!
buyoqqa. Voy shu ortada. Buni sezyapman. Voy, Billim, yomon tushdim o'ziyam. Сегодня я... Мазали! Сен шлик, сан! Шлик? Шашмэнг! Бунолинг, уанча ширырак! Кой гошты емей ман! Исламны чхарада! Аяклары мазали шекили! Болмаген геп, тавок жуда ширын! Alda yapsan, kuşlarını yemeyman. Kapkonda, barbar koşup git almaydı. Koç almaydı. Kapkonda? Bu kapkon aslida siz uchun, men uchun emas. Sizni atay bu yerga boshladim. Qora tog'dan bekor ketdingiz. Endi tamomsiz. Alteraning mohir jangchilari sizni kutgan edi. Qocha olmaysiz. O'zingizdan ko'ring. Tezroq. Tezroq, tezroq. Shoshilishimiz kerak. Qochinglar, maxluqlar kelyapti. Tezroq shahardan qoching. Hoziroq. Maxluqlar. Tez bo'ling, qoching. Qochinglar. Qani hujumga. Mazali. Ortimdan. Mazali. Ozg'inman. Semizlar ketishdi. Qochishdi anavi tomonga. O'v anavi tomonga. O bola bizni aldadi. Aldadi. Yolg'onchi. Bundan afsuslanasiz. Bizni aldayapti. Гошт! Гошт! Қой бар мені! Мен ауқатым! Қой бар! Құдағы үшкір! Шақар оман қалды. Сіз яқшы ішлядіңіз, бәрекелі. Майлы, майлы. Айып менді. Ранжымайын. Қоп ма? Ой, ой! Ой! Нима? Қайырдаман? Мен балық тұттым. Кім о? Мазали балық. Кімсен өзің? Өзіні жәңчі деп ойлайыпты ма? Аслыда бір мүшқ ку. Сен кімсен? Айатыңны сақлап қолдым. Құтқармасам ған боларды, лекен бұнды қылмаймын. Яғач қылеч білән нөмәке қадырлы кейіні көрмақчы мән. Кім айы, нонақ? Қаны кел? Қаны бол, ұрсын че?
Ur! Seni qarayuq. Osalicha mag'lub bo'lma. Juda zaif ekansan. Agar meni loqal bir marta ura olsang, mayli senga qilich olib beraman. Unda pulni tayyorla. Bu nimasi? Qitqilamoqchimiding? Hey, mashg'ulotlar tekinga bo'lmaydi. Ana, bani ham pishdi. Yigitcha. Tur. Voy, nega o'lding? Pulni kim to'laydi endi? Yolg'onchi. Tura qol. Yolg'onchi. Bos endi qilichga qarzdorsan. Nahotki rostami? Seni nima qilsam ekan, a? Endi o'zingdan qo'r. Varnak, odamlarni qutqarishimiz kerak, o'ldirish emas. Varnak, mohorjangchi Varnak, Varnakmisan? Ajoyib. Ha, shunday. Men Varnakni urdim. Unga quloq solma, Gerant. Shunchaki o'ynadik. Buni o'zing ko'rding-ku, a? Gerant, seni taniyman. Ulug' jangchisan. Aka, qarang. Nimani topdim? Ular yoqimtoy ekan. Unga jonivorlar yoqadi. Bu meni singlim Argenta. Ha, bu meni askarlarim. Birinchi va ikkinchi. Ular mohir jangchilar. Aytgancha, qaytish kerak. Birgalikda ularni adabini beramiz. Undan-da muhimroq ishlarimiz bor. Mayli, siz bilan uchishga roziman. Siz ham qarshimasmisiz? Muhimi, yana birgamiz. Varnak, unutma. Qilichga qarzing bor. Eng zo'r qilichni olib berasan. Eng zo'rini. Sendan qarzim yo'q, meni aldading. Yigitcha haq, Varnak. Hammasini ko'rdik. Sen kimga do'stsan, Gerant? Biz shunchaki o'ynadik-ku. Eng yaxshi qilichni. Alyans. Axir biz doim dushman bo'lganmiz. Yo'qsa Altera halok bo'ladi. To'xtang, Malika, bu odam qasri. Odam qasri? Aqlilik qilavermasdan. Nervin bo'lmaganida bu yerga kelmas edim, tushundingmi? Tortishuvni bas qiling. Bu sira yaxshilikka olib kelmaydi, tushundingizmi? Yetar! Mayli, gapirsan. Buni zarari yo'q. Shahanshoh, elflar xaritasini keltirdim. Unda mahluqlar harakatini kuzatish mumkin. Ajdarho uyg'onish arafasida. Loqayt bo'lsak, u yanada qudratli bo'lib boradi. U uyg'onsa, Altera uchun madad qolmaydi. O'tinaman, Nervin. O'tmishni unutish vaqti keldi. Qora ajdarni o'ldirish kerak. Paysalga solmang. Birgalikda uni yenga olamiz. Jim bo'l, Sarana. Altera xavf ostida. Oldini olishimiz kerak. Shoxim, elflar va sehrgarlarga ishonmaslik lozim. Lekin biz ham yovuzlik isini sezyapmiz. Ehtimol, birlashish vaqti kelgandir. Shunday emasmi? Ajdarlar va mahluqlar. Ularni qo'shini. Ularni allaqachon yo'q qilganmiz. Qandaydir xarita tufayli jangga kirishimni istaysizmi? Nima bu hasilmi? Kep qoling, op qoling. Arzonga beraman. Sifatli qurol. Eng yaxshisi bizda. Olganlar darmonda, olmaganlar armonda. Ey, birodar. Yigitchaga qilich olishim kerak arzonidan. Hoy, shoshma. Qimmatini va'da qilgansan. Odatda qilichni dushmandan tortib olarding-ku, Varnak. Senga nima bo'ldi? Manavi mishqi. Mohir jangchi. Bir to'da mahluqlarga qarshi bir o'zi kurashganini ko'rmading-da? Eshityapsanmi? U ajdarxoni ham yengadi. Bunga aminman. Shuning uchun unga bor yo'g'i 5 tillolik qilich ham kifoya qiladi. Nima? 5 tilloga nima bor? Bunaqasi yo'q, ammo senga mayli 7 tilloga yasab beraman. Bo'lishicha? 7 tillo qilichga, 3 tillo mehnatimga.
O'ntillami? Bekorlar aytsan, juda qimmatku, olmayman. Hoy, va'da bergansan, seni urdim-ku. Salom. Afsonaviy jangchi bolakaydan kaltak yedimmi? Nima? Aytayapti, bo'lmagan gap. Hoy, ehtiyot bo'ling. Surbet. Elfika? Axir bu Elfika-ku. Yo'q, u uzr so'rash kerak. Qo'yaver, hech kim Elfga yetolmaydi. Ortidan. Elfika. Bu o'sha Elfika edi, ha? Shu mo'jiza. U juda ko'p kamonga buyurtma bergandi. Pulini avvaldan to'ladi. Ha? Nima? Uni tutamiz. Birinchi u yoqqa, ikkinchi u yoqqa. Varnakni ham urdim. Endi eltni tutaman. Birinchi, ikkinchi, hujumga. Bezori, to'xta, qozonimni ber. Старей, вот сумасшедший. Что это такое? Это новая мода. Senga yarashdi. Mayli, yaxshi qol. Barbar qochib keta olmaysan. Hoy. Nima? Qochaman deb o'ylaganmiding? Yo'q, yo'q, faqat yuzingga tegma. Senga nima kerak? Hech nima. Shunchaki uzr so'rashing kerak. Oy, ahmoq. Nimalar bo'lyapti? Bular kim bo'ldi ekan? Portlagichlar. Portlagichlar dedingmi? Salom. Bu yerga adashib kelib qoldim. Ana buni deb. Qovana. Sotqin. Mayli. Elf ham yaxshi tushlik. Bo'laveradi. U seniki. Hoy, nima qilding? Первый эльфлар найзасыны көрмегенмисен? Қойып юбар, олар қайтады. Эльфлар худбинлигини биласанми? Фақат ўзингизни ўйлайсиз. Эльфлар худбин? Мени қолаган ким унда? Бу яна нима бўлди? Энди сенга инсон ёрдами керак бўлиши аниқ. Қилич кўрмаганмисан? Унда чеккада ўтириб тур. O'zim uddalayman. Na, muncha aqlli bo'lmasang. Qo'limni qo'yib yubor. Elflar ucha oladimi? Yana ushlasang, xafa qilaman. Yo'q. Aslida sen meni ushlading. Bo'ldi bas. Beodoblik qilma. Ahmoqlari senga, qolganlari menga. Qani, boshladik. Qoyil, bu Gerant. Ehtiyot bo'l. Ha? Yashasin, qorashlar. Yo'q.
Olga! Hammasini yo'q qillaring. O'zingdan ko'r. Yo'q qilinglar. Mana senga. Nima? Yo'q, shoshma. Ishlar chatoq. Ularni o'rab oling. Xo'p bo'ladi. Qani, tez-tez bo'ling, chaqqonroq. Tezroq. Bo'linglar. Chaqqonroq. U bahaybat edi. Qanday qilib? Uni sen emas, anavi otdagi ritsar yiqitdi. Ko'rganimdan xursandman, Gerant. Eski qadrdon do'stim. Yaxshimisan? Ha. O'zing yaxshimisan, Vilskut? Hammasi joyida. Og'ayni, senga ishonaman. Qirol seni taqdirlabdi, tabriklayman. Bunga loyiqsan. Xursand bo'ldim. Qo'ysang-chi, og'ayni. Qirol seni suyadi. Shunchaki bu yerda qoldim. Lekin bu qirolga yoqmasligi aniq. Unga birgalikda aytamiz. Jazoni ham birgalikda tortamiz. Bu nima? Vilskut bu maxluqni bulg'asiz-ku. Shahanshoh maxluqlar to'satdan hujum qilishdi, lekin oldini oldik. Bu bo'lishi mumkin emas. Qora ajdar uyg'onish arafasida. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Nega hozir? Hammasi yaxshi edi-ku. Xatar yaqinligi aniq, shohim. Yo'q. Shahanshoh, nahot ko'rmayapsiz. Xarita hech aldamaydi. Shohim, Nirvin haqligini tan olaman. Salom do'stlar. Urush bu oltinlar. Kemam hamisha tayyor. Shohim, men Gerantman. Argenta, xizmatingizdamiz. Shohim, birlashish vaqti keldi. O'ylab ko'ring. Alyans. Biroq bizni bayroq ostida. Eflar qo'shningizni yig'avering. Birinchi, ikkinchi. Birinchi, ikkinchi. Qayerdasiz? Birinchi, ikkinchi. Tekslan. Qayerdasiz? Urush yakunini ham shunday nishonlashni istardim. Hoy, hoy, Varnak, kuchuklarimni ko'rmadingizmi? Nima? Qanaqa itlar? Yangi hozirlanish kerak. Axir bu ajoyib. Men haliga boyib ketasan. Qo'ysang-chi, itlarim qani? Itlar yoqimtoy. Lekin hayot kutilmagan tasodiflarga boy. Birinchi, ikkinchi. Va nihoyat sizni topdim. Bo'ldi, qiling. Ha, shunqorlar. Nima? Bu yana nimasi? Kim bog'ladi? Haliga temirchi amaking yolg'iz erkibdi. Shunga nima? Axir ularni o'zing olib kelding-ku. Evaziga yigitchaga qilich yasab berdim. Yo'q, yo'q. Nima? Molakay, sen aqlliga o'xshaysan. Men bilan qol. O'zimga shogird qilaman. Nima? Bekorga. Buni o'zim tarbiyalayman. Jangchi bo'ladi.
U kuchuklari bilan shu yerda qolgani ma'qul. Bu yer xavfsiz. Borayotgan joyingizda esa undan foyda bo'lmaydi. O'ylab ko'r, Varnak, u hali yosh, bekorga halok bo'ladi. Ha. Tushunarlimi? Sen nega? Varnak hayotimni qutqargan. Undan qarzdorman. Sen? Siz bilan xayrlashaman. U yer sizga xatarli. Mana ko'rasiz. Qaytib kelaman. Haqiqiy jangchi bo'lib, sizga va'da beraman. Temirchi, ular meni do'stlarim. Ularni senga qoldiraman. Menga eng zo'r qilichni yasab berasan. Bolalar, xayr. Sho'xlik qilmang. Xo'pmi? Yaxshi bola yu, lekin mohir jangchi bo'la olmaydi. Hey, ishim garalashma. Axir o'rgatadi-ya. Kuchilarni sevasan. Shunga yig'ladingmi? Ko'zimga bir nima kiribdi. Ana bu yerga qara. Yig'loqqa jangchini endi ko'rishim. Bu juda qiziq, bilsang. Meni tinch qo'y. Mayli, tinch qo'yaman. Oy, qayoqqa to'xta? Oy, sal ehtiyot bo'lsang-chi. Bu yerda kimdir bor. Bular haykallar. Esing kirdi chiqdi bo'lyaptimi deyman, a? Aniq kimdir bor edi. Hoy, beri kel, qara. Qirol tishlikda. Kiramizmi? Qara, sizni. O'zi sami g'izlik zindonda deb o'zingiz aytgan edingiz-ku. Nima bu, yolg'onmidi, a? Yolg'onmidi? Mahluqlar jumbushga kelgan. Demak, ajdar ham uyg'onadi. Xatar juda katta. Tushunyapsizmi? Qo'rqadigan yeri yo'q. Shunoq kemamga chiqamiz u borib, o'sha ajdarni adabini berib kelamiz. Uni soqchilar qo'riqlaydi. Oson bo'lmaydi. Mahluqlar qo'shini son mingta. Tog'da ular yanada xavfli. Ularni yenga olmaymiz demoqchimisiz? Ular qudratli. Gap shundaki, qora ajdar va mahluqlar bilan bir vaqtni o'zida kurashib bo'lmaydi. Bu barchamiz uchun xavflidir. Uni uyqudaligida o'ldirsak-chi? Biz borishimiz bilan u uyg'onishi mumkin. Demak, barchamiz xalaq bo'lar ekanmiz-da. Ajdarning zaif joyi yo'q. Uning qudrat manbai ko'kragidagi toshda mujassam. Toshsiz ajdar nochormi? Ha. Qiziq, bu tosh qancha turar ekan, ha? Aytishlaricha, toshning qudrati cheksiz. U o'ldira oladi, hatto tiriltiradi. Shahanshoh, tosh odamlarda bo'lishi kerak. Seram, biz tinchlik uchun kurashamiz. Qirol bayrog'i ostida kurashamiz. Demak, o'lja bizniki. Qora sehrgarlarga esa tegishli emas. Doimgidek. Avval qirolga xavfni yo'q deb aytasan, keyin o'ljani olasan. Qirolni oldida tilingizni tiyibroq so'zlang. Askarlaringiz mahluqlarni shaharga o'tkazib yubordi. Nega siz qaror qabul qilishingiz kerak? Nega endi sizga ishonishimiz kerak? Bo'ldi, yetar endi. To'xtang. Bu yerda elflarni ham so'zlash huquqi bor. Men ham shuni ta'kidlayapman. Yechimni bilaman. Toshni olamiz, sotamiz, daromadni bo'lishib olamiz. Hoy, bu nimasi axir? Tosh uchun kurashni bas qiling. Mana menda ajoyib g'oya bor. Sen kuyuk. Seni askarlaring mahluqlarga hujum qilib chalg'itib turadi. Hoy, mushka, uchar. Shoshma, o'sha paytda biz Varnak kemasida bo'lamiz. Biz orqa tomondan uchib o'tamiz. Ularga ikki taraflama hujum bo'ladi. Xo'sh qalay? So'ng ajdar makoniga kirib, uni uxlayotgan paytida hujum qilamiz. Toshni olamiz u, ortga qaytamiz. Shu bilan masala hal. Darvoqa, bitta jangchini topib qo'ydim. Biz tayyormiz.
Yo'qol. Eshitamizmi? Bu yana kim bo'ldi? Umuman rejasi chekka emas. Vilskut, menga nima deysan? Gerant, sen gapir. Ajdarlarni bilasan. Qora ajdarni o'ldirib, undagi toshni olsak ham xatar baribir yo'qolmaydi. Eng avvalo, o'sha toshni yo'q qilishni o'ylash kerak. Gapimga ishoninglar. Odamlar va elflar hech qachon bir-birlarini tushunmasa kerak. Afsus. Lekin sen juda qoyillatding. Bu bilan faxrlanishing mumkin. Ha, mana ko'rdingmi? Menga yetadigani yo'q. Eng mohir jangchilar ham odamlar o'zgarmaydi. Mazali taom jangchining do'sti. Azizim Vilskot, siz yotgan bo'lsang rejamiz yaxshi ketyapti. Tez orada maqsadingga erishasan. Biroz kutsang bas. Sen Alteraning eng qudratli qiroliga aylanasan. Vilskot, senga topshiriq bor. Qora ajdar toshi, mag'luqni o'ldir va uni menga olib kel. Toshni qo'lga kiritgan odam butun Alterani boshqaradi. Shuning uchun ham u menda bo'lishi kerak. Sen esa uni olib kelasan, bu tosh menga tegishli bo'ladi. Sen esa bosh qo'mondon qilaman. Qo'mondon, bo'lajak qirol uchun buni keragi yo'q. Nima? Kim bu elfiga? Vilskot uni o'ldir, o'ldir uni! Yaxshi fikr, o'ldirish kerak. Qirol Vilskot, u jarangdor eshitilar ekan. Qora ajdar uyg'onyapti. Safarga otlanishing kerak. Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Ajoyib. Ha! Nima? Nima kulgili? Sen kulgilisan, lekin qilichingga gap yo'q. Maxfiy tarzda ketishimiz kerak. Hech kimga sezdirmay. Barnak, kema tayyormi? O'zim tayyorladim, hammasi joyida. Ularni qoldirdim. Lekin g'olib bo'lib qaytganimda ularni qaytib olaman. Ha, shunday qilaman. Bu yog'idan xavotir olma. Ularni boqish uchun hatto temirchiga pul berdim. Umroyishni bas qil. Qilichni ushlashni o'rgan. Bu holda jangga kirib bo'lmaydi. Mahluqlarga yem. К ним не вернёшься. Монстры сожрут. Bo'lasan. Rahmat. Oliy janobni yini bilardim. Ko'p gapirma. Yok, yok, yok! Merdan bo'ling, to'g'irlayman. Что? Nima? Thank you.
Мен ажойт кемам. Болышы мүмкін емес. Эльфлар, сехргерлар, сүңгілер айыптар. Yo'lovchilarning aybi yo'q. Bu bizni to'xtatmaydi. Nervis yo'l ko'rsata olasanmi? Ha, lekin yo'li mashaqqatli bo'ladi. Lekin bu xarita bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatishiga aminman. Menglanat, aniq bilaman. Quyukdan ertaroq borishimiz kerak. U birinchi borsa ajdar uyg'onib ketadi. Ajdarni o'ldirishimiz kerak. Iloji yo'q. Elflar kemasini chaqira olasanmi uchadiganini? Hoy, ha, seni topdim. Ortga yo'l yo'q, faqat oldinga. Gapni bas qiling. Ajdarni o'ldirish uchun olg'a. Bizga qisqa yo'l kerak. Elflar kemasini olishimiz kerak edi. Elflarnikini? Bu eng zo'r kema edi. Nega o'ylanib qoldingiz? Ha, ajoyib. Qani ketdik. Nima desangiz, dingu. Ammo meni kemam olamdagi eng zo'r kema edi. Liya, qayerdaligimizni ko'rsata olasanmi? Mana bu yerda. Shu yerda. Manzilga ancha yaqinlashib qoldik. Yaqinmish. Oyoqlarim zirqirab og'riyapti. Nega endi men hamma yukni ko'tarishim kerak? Shovqin solishni bas qil. Mayli, ma'zur tuting. Xo'sh, nima ekan? Xarobaga aylangan maskan. Bu yerda odamlar va elflar o'rtasida jang bo'lgan. O'shanda juda ko'p elflar qurbon bo'lgan. Aytishlaricha, elflar ruhi hozir bu yerda sarson kezar ekan. Shunga u yerga kirish mumkin emas. Bezovta qilmaslik uchun. Men ruhlardan qo'rqaman. Uyoqqa bormayman. Yo'q. Yo'q. Omadsiz. Bo'lajak qirol. Seni kuzatyapman. Vaqtimiz ziq. Ularni shoshiltir. Ortingdan yurish jonimga tepdi. Nima? Yukingni og'irligidan yiqildim-ku. Minxirlama. Qani bo'l. Ruhlar. Liya, ularni ushlama. Ular ajdodlarimiz. O'sha jangning sababi ham odamlar xazinasi edi. Ular ozodlikni istashyapti. Buning uchun qudratli sehr kerak. Faqat odamlar sabab bo'lmagan. Ha, to'g'ri. Ularga e'tibor qilmang. Yo'qsa chalg'iysiz. Nishonimiz qora ajdar. Ularni hech tushunmaysan, xato qilish ham ojiz. Lambertning qulashi bizni qisqa yo'lga olib chiqdi. Shunday? Menga xaritani keragi yo'q. Nima? Hammaqtanchoq. Ha, nima axir? Nima? Kim bu? Kutilmagan mehmonlar. Tayyorman. Nimani ko'ryapman? Odamlar va elflar birgalikda, qizim. Bu yana kim bo'ldi? Bilmadim. O'zini ko'rsatmadi. Menimcha ular maxluqlar xufiyasi.
Ishonching komilmi? Ha, topdingiz. O, bitta ekan, o'ldirish oson. Albatta, odamlar, elflar va sehrgarlar. Biz uchun ham juda qiziq. Aslida. Demak, ular nimanidir rejalashtirgan. Elflar va odamlar bu makonga yana kelishdi. Voy, senga nima kerak? Hech nima. Men kirishimli va tinchliksevarman. Lekin biz ajdar makoni qo'riqchilarimiz va tashrifingiz maxluqlarni qiziqtirib qo'yadi. Ular sizni ajoyib tarzda kutib olishadi. Odamlar va elflarni nima uchun kelganliklari ularni qiziqtirishi aniq. Lekin sukut saqlash qimmat, judayam qimmat turadi. Oy, sen, biz adashib qoldik. Maxluqlar makoni meni taqdirlashadi. To'xta, Vil Skut. O'ldiraman. Nima? Shaytiring, ular ko'pchilik. Sen to'xtatding, bu yog'ini menga qo'yib ber. Mana men. Liya, otma. Yaxshi, uni qo'ldan chiqarmaslik kerak. Qo'lga tushding-ku, kalamush. Endi chaqimchilik qila olmaysan. Yigitcha uchishni o'rganibdimi? Bu oxirgisi. Liya, uni bopladik. Ajoyib jamoamiz. Biz siz eplash olmasdi. Maqtanma, seni deb bu yerga kelib qoldik. Tan olaman, lekin baribir ularni yo'q qildik. Yana xarita ham buni eng qisqa yo'lligini ko'rsatdi. Olg'a! Seni qarayu. Ha, uni bopladik. A, darvoqa, Liya, menga kamondan o'q otishni o'rgatmoqchi eding. U bizni sotishi mumkin edi. Ketdik. U g'alati mavjudotlar haqida gapirganda tushunmadim. Bari bekor gap, o'ylanma. Menga qarang. Ularni hammasini yo'q qildik. Endi hech kim hech nima bilmaydi. Meni elflari, tez orada ajdar toshi bilan yoningizga qaytaman va sizlarni ozod etaman. Yana tegmadi, charchadim. Kamon menga emas. Berasanmi? Balki yelkani noto'g'ri ushladimmikan? Ha?
Muhimi kuch emas, seni yuraging. Ishtiyoq va harakat orzuga eltadi. Elflar shunday tarbiya olishgan. Shunday yashashadi. Buni sen ham o'rganishing kerak. Ha, kuchni yaxshi tushunaman. Aytishlaricha yuragim ham saxiy ekan. Odamlarga ishonmaslik kerak. Ularni xudbinliklari doim elflarga azob bergan. Nervin senga ishonmaydi. Lekin men bunday deb o'ylamayman. Yo, adashdimmi? Albatta, ishonishing mumkin. Yashirmayman. Nervin qaysi odamlar haqida gapirayotganini ham bilaman. Lekin men o'zgachaman. Seni hech qachon aldamayman. Liya, iltimos, menga ishon. Aldamayman. Ketish kerak. Ketyapman. Liya. Singlim, hammasi yaqinda o'zgaradi. Sirimiz ham ochiladi. Gerant, bunday bo'lishi kerak emas. Toshga yaqinlashganim sari ikkilanishim ham ortib boryapti. O'tinaman. Chekinmang, aka. Ortga yo'l yo'q axir. Bu sirni ocha olmaymiz. O'zga choramiz yo'q. Ularga dushman bo'lib qolamiz. Ular tushunishmaydi. Demak, shunday bo'ladi. Men ham charchadim. Imillama. Bundan tez yura olmayman. Muzlab qoldim. Ulkan muz devori. Gerant, bu yo'ligiga aminmisan? Elflar xaritasi adashmaydi. Bu yerda nimadir bor. Shu tosh siri haqida nima bilasan? Nega undan qo'rqasan? Altera bilganlarini bilaman. Ko'rib turibman. Bir nimani bilasan. Agar toshni mahkam ushlasang, u umrbod seniki bo'ladi. Bu yerda. Yo'l shu yerda. Aka, to'xtang. Nari turing. Menga qo'yib bering. Uch ajdar kurashi. Ajdar tamg'asi. Bu tamg'ada ulkan yovuzlik bor. Uni sindirsak, bu yaxshilikka olib kelmaydi. Oho, bu eshik bo'lsa, demak uni ochish mumkin. Bas qol. Yo'q, Varnak. U haq. Uni ochishni yo'li bo'lish kerak. Ko'ryapman. Muz ostida yana bir ajdar tamg'asi bor. Mana buni darvoza desa bo'ladi. Ajoyib. Uni qanday ochding, Gerant? Buni siri yo'q. Shunchaki tamg'ani bosdim. Yovuzlikni his qilyapman. Bu yaxshi emas. Ajdar himoyachi, ajdar qudratli, ajdar boshliq. Siz endi mag'lubsiz. Endi mening davrim keldi. Bu joy menga yoqmayapti. Ajdar uyg'onsa, bu yerdan chiqa olmaymiz. Bunaqasini ko'rmaganman. Hamma narsa muzlagan, xuddi oyog'im kabi. Bu yer o'ta sirli. Bundan o'zga choramiz yo'q. Shunchaki olg'a yurishimiz kerak. Shovqin chiqarmay, ehtiyot bo'lib yuring. Qanday maxluq bo'ldi? Bu ajdar makoni qo'riqchisi. Ha?
Ardan bo'ling. Bu yerdan qochish kerak. Ular qudratli. Oh, ah, bu yoqqa. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'l. Lambert! Lambert! Hoş geldin. Sen bilan mani. Ne qo'rqma. Bu yoqqa chaqqonroq. G'orni yopib qo'yish kerak. To'xta. Axir do'stlarimiz bor. Gerant, keragi yo'q. Ular bizni o'ldiradi. Argenta, buni to'xtata olmayman. Ahmoq, Gerant u yerda qoldi-ku. Yo'qsa o'zimiz ham halok bo'lardik. Qara, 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 qanaqasiga. Gerant? Gerant! Jarohatlandim. Qoch. Vilskut, vaqtimiz bormi? Javob ber. Ajdarni topa olamizmi? Biz kechikdik. Kuyik qo'shini shu yerda. To'xta! Hujumga! Olg'a! Chekinmang! Faqat olg'a! Olg'a! Yaga shaylading. O'lmaymiz deb so'z bering. Aka.
Tamam bo'ldi. Reji ish bermadi. Ha. Men tirik qolishni istayman. Qoch kerak. Qora ajdabni yenga olmaymiz. U juda qudratli. Qoch sen qochaver, qo'rqoq. Esingda mi, og'ayna? Hayot tasodiflarga boy deb aytgan edim. Esingda mi? Demak, biz yengildikmi? Hay, bunday demadim. Buni uddalaymiz. Mana ko'rasan. Ya, ya, siqilma. Birgalikda qaytib borib, yangi kema quramiz. Mahluqlarni ham adabini beramiz. Ha? Ular sezib qolishdi. Qoching! Ularni ushlab turaman. Ular juda ko'p har tomonda. Hamma sog'mi? Leva ham bir u yoqda qoldi. Nervin, qutqarishimiz kerak. Ularni tashlab ketmaymiz. G'anim qudratli axir. Yigitga yordam kerak. Mana senga. Mana senga. Mana. Liya, ehtiyot bo'l. Liya, Lambert. Engash! Lambert! Liya! Liya!
Liya! Liya! Şu yerde ben, yanında ben. Liya! İltimas yok. Liya! Lambert! Liya! Ama bir yok kua! Bu Gerant, hücum kılmayın. Gerant? Yok, bu ahır ajdar ku. Sizge ait olmazdım. Sen ajdarsan. Ajdar man. Ammo shu o'rinda inson ham. O'zimdagi yovuzlikni yengganman. Endi ezgulikka xizmat qilaman. Ezgulik? Oli janob ajdar? Bo'lishi mumkin emas. Ha, biz ajdarmiz. Biz siz allaqachon halok bo'lgan bo'lardingiz. Ajdarlar hech qachon odamlarga yordam bermagan. Dunyoni oq va qoraga bo'lish kerak emas. Ajdarlar yovuz, hamisha shunday bo'lgan. Biz o'zgachamiz. Altera uchun yangimiz. Yilskut? Yo'q. Ajdarlarni yo'q qilish kerak. Katta qilich kerak. Ko'proq tilla ham. Ah!
nega? Nega aylanmayapman? Bir o'zi uni yenga olmaydi. Aka, aka! Gerant! Gerant! Yo'q, Gerant! Tosh o'ldirishi mumkin. Hatto tiriltirishi. Liya, men qaytaman. Senga toshni keltiraman. Uni o'ldira olmaymiz. U butun qo'shinni yo'q qildi. Gerant siz uchun olishyapti. Hayotini xavfga qo'yib bo'lsa ham, unga yordam berishimiz kerak. Biz ojizmiz. Qora ajdarni yenga olmaymiz. Hammamiz halok bo'lamiz. Bo'ldi, o'zingni bos. Tinchlan, tinchlan. Bu ajdarni o'ldiraman. Liya. Liya uchun toshni olaman. Akam uchun. Varnak, qara, tor, o'ldiraman. Birgalashib, uddalashimiz mumkin. Urinib ko'rish kerak. Barakalla, ajdar! Buni men aytdimmi?
Ajdar qoni, ajdar ruhi, ajdar qoni, ajdar ruhi. Lambert! Lambert! Yordam kerak. Aka. Ajdar, ajdarga qarshi. Shoshma. Mana men. Bu hammasi emas. Liyani qutqarishim kerak. Lambert. Ber, iltimos. Menga bu tosh kerak. Uni qudrat kerak. Lambert, yaqinlashma. Bu xavfli. Bera qol. Liyani qutqaraman. O'tinaman. Uni ushlamasliging kerak. U seni yo'q qiladi. Menga farqi yo'q. U ta'sirini o'tkazyapti. Uni yo'q qilaman. Tushun, u hech kimda bo'lmasligi kerak. Ber, Gerant! Liyani qutqarishim kerak. Qutqarishim kerak. Toshni ushlasang, o'zgarasan. Lekin o'z toshimni beraman. U ham Liyani hayotga
qaytarishi mumkin. U qutqaradimi? U qutqarish kerak. Faqat shoshil, kechikmasliging kerak. Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Liya, Liya, azizam, seni qutqaraman. Liya, seni sevaman. Liya. Qora ajdarni toshi qalay ekan? Qudratini sezyapsanmi? U yovuz. Feels good. Uni arang ushlayapman. Uni yo'q qilishga ko'maklash. Yo'q. Tosh menga kerak. Men seni yo'q qilaman. Yo'q. Feels good. Bu tosh bilan butun dunyoni boshqaraman. U seni nobud qiladi. Hammangizni yo'q qilaman. O'zim esa shoh bo'laman. Nimalar deyapsan, sotqin? Aslida qirol sotqin edi. U toshni o'ziga olmoqchi bo'ldi. Shuning uchun uni o'ldirdim. Tashla uni. U yovuzlik manbai. Hayotingizni saqlab qolishi mumkin agar menga sadoqatli bo'lsangiz. Butun olam oldimda tiz cho'kadi hali. Hatto Yelena ham. Mendek qudratli qirolga bo'ysunishni boshlaydi. Yelena, u bilan til biriktirganmisan? Boshqaruvim abadiy bo'ladi. Sen esa o'limga mahkumsan. Tosh qalbingni va tanangni egallab bormoqda. Uni boshqara olmaysan. O'chir. Yelena doim taxtga intilgan. U seni ham qurbon qilishga tayyor. Vilskut. Geran do'sting axir. Hammamiz do'stlaringmiz. Quloq sol. Vilskut. Tosh oldida ojiz qolasan. Ishon. Toshni menga ber. Uning qudratini ezgulikka ishlataman. Aldayapsan. Buning uchun o'lasan. Yo'q. Toshni tashla. Qo'rqib ketdim-ku. Yo'limdan qoch. Tashla dedim. Yo'qsa halok bo'lasan. Yaxshi jangchisan. Uzoq va baxtli yashaysan meni huzurimda. Hatto Liyani hayotini saqlab qolaman. Tanla. Liya bilan abadiy hayotmi yoki do'stlar bilan o'limmi? Axir, uni yashashini juda istaysan-ku. Tanla. Sizni yo'q qilaman, hammangizni. Vilskut yo'q. Men endi olamni boshqaraman. Lambert, tezroq uni o'ldir. Tezroq bo'l. Shoshil. Lambert, uddalaysan. Sen olasan.
Lambert, yordam beraman. Seni o'ldiraman. Endi tamomsan. Ha, tamomsan. Hech kim senga yordam bera olmaydi. Geralt, haq ekan san. Vesgot. O'z chindan ham qudratli ekan. Bu haqiqat. Sen qahramonimsan. Ajdarni mag'lub etgan jangchi. Lia! Sensiz uddalay olmasdim. Axir kamonni ishlata olmayman. Senga o'rgataman. Buni bari faqat sen uchun. Biz g'alaba qozondik. G'alaba? Kemamchi? Pulini kim to'laydi? Uyga elflar kemasida uchib boramanmi? Hamma ustimdan kuladi endi. Sharmanda bo'laman-ku. Hamma yutdi. Faqat men zarar ko'rdim. Yana tinchlik bo'ladi. Una qadar qadrli. Una qadriga yetish kerak. Huh?
Ладно, ладно, победили. И, кстати говоря, я решил вас переименовать. Первый, теперь твое имя Эльфийский Лук. Второй, а тебя теперь будут звать Стрела. Нас ждут приключения.盛开最美的花。